Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, yaxshimisizlar? Farg'ona shaharning ichidan joy so'ragan akalar bor edi. Mana Farg'ona shahar. Bog'er ham choyxonasi bo'lardi. Mana shuni oldida. Mana yo'lni bo'yida. Bu tomondan Frunzga kirib ketiladi, pastda Tatu. Hop, mana shu joyimiz sotiladi. 3,5 sotiq. İşlerini ko'rsatamiz. Magazini bor, kattagina. Bu turar joy, buni noturar qilsangiz bo'laveradi magazinini. Alohida metta 3 xonasi bor. Bu yonidagi ham o'rus odamniki ekan, rus millatiga mansub. Buni ham sotib olsangiz bo'ladi, gaplashib. Общий o'shanda 6 sotik bo'ladi, bir yaxshi narsa qursa bo'ladi yo'lni bo'yida. Ichlarni ko'rsataman sizlarga. Afishkalarni qilib qo'yishibdi mana magazinda, chiroyli qilib. İchlarini remont qilib olinsa, xudo xolasa. Hop. Bu mana ichlari. Mana bitta xonalari bor ekan. 3 ta. Bu joyimiz Farg'ona shahar. Ko'cha nomini bilmayman to'g'risi. Yo'lda bo'yida. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya muammo yo'q. Bitta imtihona bor. Hozir men sizlarga agarotlarni ko'rsataman. Batga bemalol 2 etajli magazin podvallar bilan qilsangiz ham bo'ladi. Kattaroq, balandroq narsa qilsangiz ruxsatini olishingiz kerak bo'ladi mana. Agaroti. Mana burchakkacha. Mana qo'shni ham yerini olsangiz bo'lar ekan. O'sha rus ayoldiki ekan. Qulflanib turgancha shu turibdi ekan necha yillardan beri. Buni ham egasini topib berishadi agar olaman desangiz. O'shanda 6 sotik bo'ladi, yo'lni bo'yida mana 6 sotik kattagina joy. Bemalol o'sha bir chiroyli biznes qilgani joy qilsangiz bo'ladi. Bu joyimizning narxini 45 ming deyilyapti. Bitta like podpiska bosib qo'ysalar xursand bo'lamiz. Ishlarimiz hammasi notariusda bitadi. Dokumentlar joyida. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.